yük tormoz erganda urilganda kabinani buklanib ketish ehtimolini kamaytiradi. Bu narsa ham shu edi-da. Svarga bo'ladigan joyi yo'q. Bugani ham baquvvatligi o'ta baquvvat nihoyatda. Mashina tortsa ham bo'laveradi, xudo xolasa. Yangi avtomobil sotib olishingiz bilan qilinadigan ishlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Buni tunka qildirib yurgan yaxshimi yoki tunkasiz yurgan yaxshimi? Tunaka qildirib yurganni afzali, aka, siz Instagram profilingizga o'tsa hozir video qildik. Mana Labo'da qanaqa holatdaligini. Mana mashina ham 2024-yil, mashina ham yangi Labo, 15 kunlik Labo mashina. Egasi 15-20 kun bo'ldi buni olganiga, shu bir oy deyapti. Tunaka qilmasa mashina mana ko'ryapsiz, aka, mana holatini. Sizilyapti. Bu ertaga zanglashni boshlaydi. Tunaka qildirsa bu narsa bo'lmaydi, aka. Tunaka chiziladi, tunaka zanglaydi. Zanglagan chog'ida ham o'zi tunakani zanglamaydi odatda, lekin zanglasa ham tunaka zanglaydi. Buni 5 yildami, 6 yildami, masalan, u 7 yil burun, 5 yil burun qilgan labolarimiz ham keladi-da. Aka, tunakasi yomon bo'lib ketib qoldi. Ko'mir tashladim, faqat sement tashladim. Yangilab bering dedi. Yangilaymiz, ochyapmiz, xudo xolasa zo'r holatda chiqyapti. Bu narsalarni videosini ham qilganmiz. O'zimizning profilida bor. Yutuq chiqib bo'lsa tekinga qo'yib beramiz, xudo xolasa. Bu o'yinda ishtirok etishda bitta sharti bor. Oddiygina shart. Hamma ishlari do'stlar, mana bunaqangi qimmat sinov deb bo'ladi. Ha, bu chipu deb bo'ladi. Bu Xitoyda ustanovi. Bu zavod bilan, Koreyski bilan xudo xolasa birga-bir sifati. Raqobatlashaveramiz. Bitta Labo avtomashinasi necha pulga tayyor bo'ladi? Bitta Labo avtomashinasi holatiga qarab o'zgarib boraveradi. Eng arzonimiz 1 million 100 ming, eng qimmatimiz 3 million 100 ming. 3 million 100 minglik nimcha u darajada qimmat degan savol bor bu yerda. 3 million 100 ming so'mligimiz Nerjaveka. Asosan yuk poliga tushadi. Poliga bruyk qildirgani xudo xolasa afzal. Bekariga zaklovkani urib beramiz, pul olmaymiz. Bizga qizig'i yo'q uzunligini. Isuzu keladimi, Fura keladimi, farqi yo'q. Farqi yo'q. Azizxon xudo xolasa endi adresni to'liq tushuntiradigan bo'lsak, hamma biladi bu ko'chani. Bu tomon Devudan chiqish. Bu Tracker mashinamiz, bu tomon mana Andijon. Azizxon xudo xolasa endi adresni to'liq tushuntiradigan bo'lsak, hamma biladi bu ko'chani. Buni Asaka tomon kelish, Asaka shahar, Asaka shahardan kelish, bu tomon Devudan chiqish. Bu Tracker mashinamiz, bu tomon mana Andijon. Andijondan kelayotganlar Masitovordan razvorot qiladi. Andijondan kelayotganlar, Farg'ona tomondan kelayotganlar Pony mana mashir Sitovordan o'tiladi. Bu tomonga 3-400 metr yuramiz xudo xolasa mana. 5-600 metr yursak, o'ng qo'l tomonda metan zapravka bor. Metan zapravkadan o'tgandan keyin xudo xolasa ko'chamiz bor, ko'chani boshini ham ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Do'stlar, hozir mashinada yurib sizlarga adresni to'liq tushuntirib o'tamiz. Mana metan zapravka keladi. Mana shu katta orientir xudo xolasa mana katta mayda metan zapravka bor. Yaxshi, metandan keyin o'zi o'ng qo'lga ko'cha yo'q. O'ng qo'lga birinchi ko'cha hisoblanadi. Mana mana zamena masla bor mana. Asosiy belgi mana yo'lni bo'yida mana reklamalari turadi mana. Hop, zamena masla mana aka. Xudo xolasa mana shu yerda mana shunday o'ngga shunday buriladi mana. Shunday poворотnini yo'qib, o'ngga buriladi. Shu 150 metr mana ketdi. Do'stlar, mana bu joyda ham bitta avtoservis bor. Avtoservisga kirishmaydi. Kirishmaydi, to'g'ri ketishadi. Tepaga yana 100 metrcha yuramiz. Buni tub dispanser banisi. O'pka kasalliklar banisasi bor, tub dispanser banisa, ana. Bu banisani biladiganlar ham ko'p, Andijon oblasida, viloyat bo'yicha bitta. To'g'riga o'tganda mana xudo xolasa ikki etajli mana zidaniyamiz, chap qo'ldagi. Mana, mana shu yerda do'stlar 515 ham shu yerda turibdi. Ha, 515 ham. Asmon mashinasi ham turibdi. Yangi avtomobil sotib olishingiz bilan qilinadigan ishlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, Andijon shahri Asaka tumanidamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda Labo avtomobillari juda ham ko'p o'chirib turibdi. Daji Farg'onadan, Qo'qondan akalarimiz kelib o'chirib turishdi, do'stlar. Xo'p, usta Ulug'bek aka, daji 15-20 yildan beri mana shu Assalomu alaykum aka, salomat bo'lsin. Rahmat Xudoga shukr. 15 yil deb gapiraveruvdim. Daji o'zi bundan ham ko'p. Yo'q, ko'p, ko'p. Ha, otakasi bizga deydi, do'stlar. Yuk avtomobillariga polnisti, do'stlar, tunka xizmatini qoplab berishadi. Andijonda o'sha nomer ustalarimiz, akalarimiz bo'lishadi. Nomerani. Nomerani xudo xolasa. Aka, faoliyati boshlaganingizga ancha bo'lgan. Mana joyda do'stlar, qolaversa, mana balandorlarni qilib qo'yishgan. Aka, buni nima uchun qildingiz?
Bu narsani har bitta kelgan odamga ko'pchilik uzoqdan tashkillardan kelyapti, Samarqanddan, Farg'ona, Namangan juda ko'p keladi. Endi Andijon oblasini gapirmasak ham bo'laveradi. Shu kelayotganlar bonus qiling dedi. Xo'p, keyin shu narsani endi hali anchadan beri o'ylab yurdik. Kecha bu narsani pitkizdik o'zi. Kecha pitdi bu narsani. Buni o'tkazib qo'ydingiz. Ha, kecha pitkazib qo'ydik. Shu mana shu mana yumaloq sharilarimiz ichida sandiq bor. Xo'p, 5 ta. 5 ta duga bor. 5 ta bagaj bor. Bu laboga juda kerakli narsa, uchovi ham. Bu narsamiz 300 ming so'mdan o'zi sotyapmiz. Biz narx-navosiga o'zgartirmagan holatda shu keladida labosini bortiga tunaka qoplatadi. Har bitta kelgan odam shundan shunday mo'ni ochib turib shunday ochadi. O'yin ishtirokchisiga aylanadi. O'yin bu aka tekinga qo'ydirib ketish mumkin. Ha, tekinga yutuq chiqib qolsa tekinga qo'yib beramiz, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Do'stlar, tunka qilishni asosiy maqsadi nima? Ustiga savol beramiz. Aka, buni tunka qildirib yurgan yaxshimi yoki tunkasiz yurgan yaxshimi? Tunaka aka qildirib yurgan yaxshi. Tunaka qildirib yurganni afzali aka, siz Instagram profilingizga o'tsa hozir video qildik. Mana laboda qanaqa holatdaligini. Bu kelganda ancha achinarli holatida. Bitta shunaqa holatida i tunaka xudo xolasa qildirsa ko'pchilik rezinga solamiz deydi. Rezingalarimiz ham o'zi odatda sotuvda bor. Lekin aka Koreyada odatda tunakasi bilan bu narsa bo'ladi-da, labolarni tunakasiga bortiga tunaka qoplanadi. Zavod holati chiqadi. Zavod holati shunaqa chiqadi. Endi manaqa shilinish ehtimoli mana shu oddiy mana shu ham 2024-yil, mana shu ham yangi labo, 15 kunlik labo mana shu. Egasi 15-20 kun bo'ldi-da buni olganiga, shu bir oy yuvib yotdi. Tunaka qilmasa mana shu mana ko'ryapsiz aka mana holatini chizilyapti. Bu ertaga zanglashni boshlaydi. Tunaka qildirsa bu narsa bo'lmaydi aka. Tunaka chiziladi, tunaka zanglaydi. Zanglagan chog'ida ham o'zi tunakani zanglamaydi odatda, lekin zanglasa ham tunaka zanglaydi. Buni 5 yildami, 6 yildami, masalan, u 7 yil burun, 5 yil burun qilgan labolarimiz ham keladi-da. Aka, tunakasi yomonib ketib qoldi, ko'mir toshovdim, faqat sement toshovdim, yangilab bering deydi. Yangilaymiz, ochyapmiz, xudo xolasa zo'r holatda chiqyapti. Bu narsalarni videosini ham qilganmiz. O'zimizning profilida bor. O'zimizning YouTube'da, o'zimizning profilimizda. Silkasini qo'yib qo'ysangiz, xudo xolasa bor. Endi buni ham bir gapirib o'tib ketmadik. Videoni ko'rayotganlar yaxshilab tushunib olsin bu narsani. Bu o'yinda ishtirok etishda bitta sharti bor. Oddiygina shart. O'zimizning profil bor YouTube'da, Instagram'da va Telegram grupamizda. Shu kanallaringizga obuna bo'lsa bo'ldi. Obuna bo'lsa bo'ldi, Telegram grupamizga kontaktdan odam qo'shib beradi, shunday qiladi, 300 ming so'mlik narsani yutib bekarga qo'ydirib ketishi mumkin. Sharti oddiy. O'rnatib berish xizmati ham bor. Ha, o'rnatib berish xizmati oddiy, bekarga o'rnatib. Bekarga. Keyin bitta narsa, men bu yerga kelib turib, abzatilni tanishib chiqdim. Hamma ishlari do'stlar, mana bunaqangi qimmat sinovda bo'ladi. Ha, bu chipu deb qo'yadi. Bu Xitoyda sinovi. Bu zavod bilan, ash Koreyski bilan xudo xolasa birga bir sifati. Raqobatlashaveramiz. Koreyadagi qilayotganlar bilan xudo xolasa ba'zi bir kamchilik joylari bor. Koreyada qilinadigan ba'zi bir kamchiliklar bor. Tunaka qilingan, endi ularni ham ancha-muncha remont qilganmiz, endi uy yuklanib ketgan. Shularni ham xudo xolasa biz oldin olib qo'yganmiz. Kimlardir gapiradi-da, masalan, qayerida kamchilik bor ekan Koreyani deydi. Masalan, u narsani ham endi bu gap ochilib qoldi, gapirib o'tkazsak. Bu sizdan o'ylaymiz chipu. Chipu. Ha, endi anu ayba degan joyimga-da endi. Koreyada tunaka qoplanadi bortiga. Mayerga kabina deb qo'yamiz, tunaka qo'yamiz. Kabina. Quruq tunakani o'zini qo'yib beradi. Biz odatda to'xtab turing. Moni qo'yamiz aka. Birinchi ugolni. Mana qalin, asha brukli, eng qalin lisimizdan ugolni tayyorlaymiz. Asistan o'yimizda qo'yamiz. Qo'yishdan sabab, birinchi o'rinda sabab bu narsa. Sababini ham aytib beraylik. Yuk to'rimiz erganda, urilganda kabinani buklanib ketish ehtimolini kamaytiradi. Bu narsa ham shu edi-da. Ha, foydasi bor buni. Foydasi bor bu narsaning. I hashay, kimdir somon, kimdir hashaylar, o'tin, cho'p yuklaydi. Mayeri ochiq turadi-da. Bu narsani qo'yib qo'ysa, mayeri ochiq turadi. Buning ichiga somon-pomon mayeriga to'lib qolyapti. Biz buni to'liq qo'yamiz. Shu narsani deyarli hech kim qo'ymaydi. To'liq qo'yamiz. Mayerdan bitta karcha ursangiz nariyoqdan chiqib ketadi. Axlat buning ichiga tushmaydi. Ha, pokizda turadi. Pokizda turadi, ha. I mana dugalar, shu dugalarni ham biz bonus sifatida bekarga qo'yib beramiz.
Narsa mayerga yuklasa ham manaqa shilinish ehtimoli bo'lmaydi mana. Mana aqli mayer dugalarni ham qilib beramiz. Bitta Labo avtomashinasining chipiga tayyor bo'ladi. Bitta Labo avtomashinasi holatiga qarab o'zgarib boraveradi. Eng arzonimiz 1 million 100 ming, eng qimmatimiz 3 million 100 ming. 3 million 100 minglik nimcha u darajada qimmat degan savol bor bu yerda. 3 million 100 ming so'mligimiz Mirjabek aka. Tavsiya qilamiz qossob. Masalan haligi dalada fermer xo'jalik silitra plitra toshiydiganlar bor-da. Bu narsa mana Atsinkonning listlarimiz go'shtda zanglash ehtimoli bor siloslarda. Necha yil davomida zanglaydi aka? Endi u narsani ishlatishiga bog'liq. Kimikidir 5 yilda ham zanglamayapti. Masalan, kimikidir 1 yilda zanglab ketyapti, kimikidir 8 oyda. Bu semenga o'zi 5 yilda ham zanglamaydi bu semen ko'mir tossa, lekin bitta zangli ishqor degan narsa bor bizda, shu go'sht pastayanni go'sht yuklab yuradigan yo masalan hali teri burishlar bor, ash qon, silos pastayanni silos, naval silos yuklab. Ashu narsada endi zanglash ehtimoli bor deymiz. Haligi biz zanglab ketadi demaymiz, bor deymiz, to'g'risini aytamiz. Listlarimizning qalinligi nechilik bo'ladi aka? 07 1:2 1:8 bo'ladi. Siz qaysini ko'proq maslahat berasiz aka? Men ko'proq aka poliga eng yupqasi 1:2 qildiring deyman kelgan odamga. Bortlariga qizig'i yo'q deyman. Bortiga 07 qildirsa ham bo'laveradi. 07mi, 1mi, 1:2mi o'zini bu yoqdagi haligi holatiga, o'zining imkoniyatiga qarab qilaveradi. Asosan yuk poliga tushadi. Poliga 1:2 qildirgani xudo xolasa afzal. Hozir menimcha bu Labo bitib bo'lish kerak. Bu Laboimiz xudo xolasa bitdi mana. Akala mana oldin kelgan holatini ko'rsanglar, umuman achinarli holat edi. Hozir salondan yangi chiqqandek bo'lib, do'stlar, bitta chiroyli bo'lib qoldi. Mana buni figuralariga ham, poliga ham bitta mana ahamiyat qilib qo'ysin. Mana yaqinroqdan olib qo'yasiz. Zot bilan birga bir qilib qilamiz xudo xolasa. Nihoyatda hamma yog'ini chiroyli qilib yegizganmiz. Keyin o'zingiz aytdingiz aka, polnisni zamonaviy apparatlardan foydalanishni o'tib ketdim dedingiz. Mana joyda eski stanogim bor aka, даже biz bundan foydalanmay ham qo'ydik dedingiz. Ha, deyarli aka bundan foydalanmay qo'ydik aka. Bu masalan aytadida odamlar, narxnovi hammada har xil. Kimdadir 50 ming, 100 ming arzon, 150 mingga to'g'ri arzon. Bizniki 150 ming qimmat bo'lishi mumkin. Bu narsada endi aka stanoylarimiz qimmatda bizni. Kesishimiz mana. Bu ham Xitoydan keltirilgan gelatina deb aytamiz. Bitta kesinglar bolalar. Hozir bu kuzov qismini kesib beradi, nima? Kesib beradi bu. Listlarimizni kesib beradi. Hamma kesishni shunda amalga oshiramiz. O'rtacha 1 soat 2 soatda bitta labo tayyor ekanda, aka. O'rtacha 1.5 2 soatda bitkizib beramiz. 1.5 2 soatda. Xo'p bo'ladi. Aka, bu zavod qilib kesadimi endi? Zavod qilib kesadi. Qo'lda hech qanaqa haligi iladigan, tiladigan anaqasi yo'q. Xo'p. Ha, o'zi kesib tashladi, ha? U kesib bo'ldi. Voyoy. Do'stlar, texnikasini yashayamiz, esdan chiqazib qo'ymaymiz. Qani? Hoppa. Ishlari ko'ngillagidek bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa, aka. Asha anov listdagi ipimiz ham chipu deb qo'yiladi. Nihoyatda aniqlik bilan hamma yog'ini buklab beradi. Endi o'rnatganingizdan keyin baribir buni ko'chib ketmasligi, zanglamasligini qanchadir yil garantiyasi bo'lishi kerak aka. Buni nerjaveyga zanglamaydi aka. Bu narsa aka, masalan, yana bitta jihatimiz bor aka bizda. Xudo xolasa, ashi haligi bitta jihatimiz bor. Biz laboga mana bortiga bu akani tunaka qoplab berdik. Har bitta kelgan odamga aytamiz. Agar 1 yilning ichida mana shu zaglovkalari nechtasi chiqib ketsa, bizga qaytib kelsin. Biz o'zimiz qilgan ishni taniymiz. Bekarga zaglovkani urib beramiz. Pul olmaymiz. Bitta zaglovkamiz 1.5 ming so'mdan yo 2 ming so'mdan yo 1000 so'mdan deb turib pul olmaymiz. Biz ashunaqa jihatlarimiz ham bor, qo'shimcha bonuslarimiz ham bor. I keyin bu laboga mana bortiga tunika qoplayotganda ichiga solinadigan narsalarni ham juda farqi katta. Narxi 50 ming so'm, 100 ming so'm, 150 ming so'm. Hazakamiga arzon qilib qo'yishni iloji bor-da, imkoniyati bor-da. Masalan, o'sha materiallarni ishlatdi demoqchi. Ha, tunakada ham 1-sort, 2-sort degan narsa bo'ladi. Hamma yoqda ham, ishda ham, ichiga solinadigan, hatto narsalarida ham-da, masalan. Bu narsa mana mayeriga solinadigan pol qilishdan oldin, xudo xolasa hozir qo'yamiz. Pol qilishdan oldin solinadigan narsalarimiz bor-da. Kimdir shu narsani 10 ming so'mga borib bo'lmasdan narsa solib tunagani qo'yadi, kimdir shu narsani 40 ming, 50 ming so'mga borib bo'lmasdan qiladi.
mana oddiy misol mana brizgaviylarimiz bor mana. Oddiy misol mana. Mayda chuyda detallariga bonus qilib pul berishgan. Ha, mana mashina ham oddiy narsa bonus. Bu gap yo'q. Oddiy narsa mashina ham. Hali hamma yo'g'iga bizga kelib turib, bundan ko'ra yaxshiroq tunagani qildiryapti. Aka mana qilib qilsa, har birta kelgan odamni fikrini inobatga olamizda. Aytadiki, mashinaqa holat desa, uni o'ylaymizda, bir tane sinovga qilib ko'ramiz. Biz qilayotgandan yaxshi bo'lsa, inobatga olinib qilinadi-da. Bu narsa ham mana, mashina narsa ham oddiy misol, shu bitta akadan yem purush, silos pilos, hashat oshidigan akadan chiqqan fikrda. Keldi-da aka, oldin qilib beruvdingiz, mashinaga axlat tushyapti. Ancha muncha yomg'ir pomg'ir yoqqanda, suv kirganda anu somon hidi sal sasiganga o'xshayapti. Shuni to'liq qilsa iloji yo'qmi? Ma'dan kartirib yuborsan chiqib ketadi dedi. Yo'qdi, bor dedi-da shunday qildik. Qildingda qarasangiz zo'r haqiqatda. Bu yerdan bitta karsursiz chiqib ketadi. Keyin ommatan qilib qo'ydingda hammaga shunaqa qilib qilyapsiz. Ana shunday. Ulug'bekka qarang, faqat Labo avtomobillarimi yoki yuk tashilgan avtomobillarning hammasiga ham. Aka, uzunligini qizig'i yo'q. Xo'p. Masalan, Xitoy Labo ularmi yoki Gazellarmi? Masalan, hozir ommatan Xitoy Labo, Shinray, masalan, Changan Labolar ko'p kelyapti. Uzun. Uzun. Ha, ko'pchilik shu narsani uzunligidan qilolmayapti. Qilolmayotgan ustalar bor endi. Bizga qizig'i yo'q uzunligini. Isuzu keladimi, Fura keladimi, farqi yo'q. Farqi yo'q. Mana shu tunakaga oid ishi bo'lsa, svarka ishi bo'ladimi? Yo kuzovda bitta ham muammosi bo'ladimi shu tunaka qilish yo u yer bu yeri. Masalan, Labolar oshiq-moshiqqa ko'chib ketadimi? Oshiq-moshiq ham yasab beraveramiz. Farqi yo'q. Yo'q, farqi yo'q. Keladi, oshiq-moshiq uzilib, eko tomoni ham tushib ketdi desa, zavodskiy holatda oshiq-moshiq yasab beraveramiz. Aka, menimcha ishingiz ko'p ko'chib turibdi. Ochig'i hozir bu yerda syomka bo'lib turib, boshqa mashinalar ko'p. Syomka turibdi, ikkita Labo Farg'onadan o'ta olmayapti chegaradan hozir. Chegaradan o'tishmi? Ha, hozir men telefon qilishdi. Aka, nima mehmonlar bor ekan-da, prezidentimiz kelibdi, jinday yo'llar tirband ekan, yarim soat, bir soat kech qolaman deb telefon qilib uzr aytdi. Shunga sizdan onlayn ochirib topib qo'ysa ham bo'ladimi? Telefonroq qilib, aka, mumkinga boraman deb. Ha, bizda shunday narsaki, bu akamiz ertalabda keldi. Lekin bu akamizni 9 ga biz o'chirtirib yozgan edik. Hamma yo'q, ashunaqa aka, o'chirt bilan olamiz. Masalan, kimdir telefon qilsa, aka, ertagalikka soat 8 ga, 11 ga, 10 ga qilib o'zimizni hisobimizni olib o'chirib qo'yamiz aka. Ha, xullas do'stlar, qo'ng'iroq qilib bo'lsangiz, ishlar juda ham tez bitadi. I ko'rayotganingizdek, mana bu joyda akam juda yuraklari to'g'ri inson ekanlar. Ha, mana. Shuni ham aka tushuntirib qo'yilikda o'zingizcha. Bu narsani mana aka qo'nunda bagaj bor. Xo'p. Ha, sop qo'ydik. Endi mana mashinadan bagajdan 5 ta bor mana. Mashina ichida mana sal bilinib ham turibdi. Bagaj bor. Mana sandiq. Mana shunday qilamizda mana aka. Bu oddiy narsa mana. Mana duga 5 ta 5 tadan. Mana duga. Duga, aha. Yutuqlar hammasi 5 ta 5 tadan. 5 ta 5 tadan. Shu hammasining ichida 15 ta yutug'imiz bor. Yutug'imiz bor. Mana. Hozir bu 3 tasi ham yutuq bor-a? 3ovda yutuq bor. Mana. 3ovda yutuq bor. Mana. Endi shuni ochsangiz, aka, tashlab yuboraman. Tashlab yuborasiz. Aralashtirasiz. Shunday mana aralashtiriladi mana. Bo'ldi, shunday oladi. Qaysi faqat tushdida deb o'ylashi mumkin odamlar. 5 xil rangli qog'oz bor, 5 xil rangda, ashuning uchun 5 tadan qildik. Hammasida 5 tadan. Ha, hammasida 5 tadan. 5 xil svetida ham bittadan bor. Masalan, ko'kida ham, pushtisida ham, sarig'ida ham, hammasida bor. Shunday qiladi, ashu shartimiz oddiy. Obuna bo'lsa bo'ldi. Obuna bo'lsa bo'ldi, Telegram grupamizga odam qo'shib bersa bo'ldi. Do'stlar, bu bonuslarni ko'rgandan keyin tog'am Ulug'bek bilan ishtirok etmasam bo'lmaydi deganlar uchun Ulug'bek aka, mana yoshlarning hurmatidan bo'ldi aka, sizga bitta imkoniyat beramiz. Kelishilgan narximiz 1.5 million bo'ldi dedingizmi? 1 million 800 ming. 1 million 800 mingga kelishdik. Agar rozi bo'lsangiz, mana shu yerdan agar hozir omatingiz kelib chiqib qolsa, bepulga qablab beraman dedingiz. Tog'a, bu yo'g'i sizning omatingiz. Amin. Yashiriyadi ro'y. Alloh akbar. Mana hammani holing aylantiring, holing shunda. Qare, shartini tushuntirib o'tamiz sizga. 5 xil rang bor. 5 xil rangdan hammasining ichida yutuq bor. Xolisingiz pushtitali, xolisingiz sariqtali, xolisingiz yashiltali. Omatingiz kelsa shu. O'zini o'zim aylantirib olib qordim. Qani. Bismillah. Totting tog'a.
kameraga ko'rsatib ochasiz. Qani, Ulug'bek aka o'zingiz nima qilingdi? Omatis kelib chiqib qolsa, dubal o'ramiz. Endi bu omad bu. Lekin kecha biz o'zimiz shunchaki o'ynab ko'rdik, buni ham aytib o'taylik. Yek, 6 ta, 7 ta odam o'ynadik, bitta odamga chiqdi deb o'ylardi. Bir kishiga chiqdi lekin. Lekin yutuq bor. Yutuq bor. Bittasini yutib olish kerak edi. Omad bor to'g'a sizda. Yangiga uylangan payt eng omadli payt shu bo'lgan. Xullas, mayli. Sotada qildirib ketaveray endi. Ha, bo'lmas. Xullas, hammasi haqqoniy do'stlar. Aka, keyin Nerjevekadan qilib beraman dedingiz. Ha, Nerjeveka. Aka, shu Nerjevekangizni ham ko'rsatib o'tsangiz bo'ladimi? Mana, mana, Nerjeveka aka, uni ko'proq zakazga qilamiz. Qirib yubormaymiz bu narsani, mana. Nerjevekaning ustida mana qa tunakasi ham, anaqa salafani ham bo'ladi. Buni aka oxirida tugatib, keyin salafanini yirtib beramiz mana. Nerjeveka. Nerjeveka qattiq bo'ladi. Buni ash ko'proq qossob akalarimiz ko'rayotgan bo'lsa, masalan, qonga taalluqli, yemga taalluqli bo'layotgan akalarimizga bu narsani tavsiya qilamiz. Chunki hali 6 oy, 7 oydan keyin yana pulga qildirib yurmaydi-da bu narsani aka. Yomon bo'lib ketdi deb. I oziq-ovqat mahsulotimizga ham bu narsa yaxshi. Hali oziq-ovqat bilan shug'ullanadiganlarga ham tavsiya qilsak, bu narsa hali talabga javob beradi aka. Nerjevekadan qilib bersangiz, necha pulga tayyor bo'ladi u? Nerjevekadan 3 millionga qilib beramiz aka. 3 million so'mga hamma xarajat ichida? Hamma xarajat. Hech nima mana qilib keling deyilmaydi, hamma yo'g'i ichida bo'ladi. I qo'shimcha sotuvda endi hali buni ham aytib o'tib ketaylik, tunakasini qildirgan yoki sandiq istab yurib. Sandiq. Sandiqda 4 xili bor aka. Mana sandig'imiz 4 xili bor. Mana duga kimgadir duga kerak. Duga mana orqa tomoniga qo'yiladi. Nihoyatda baquvvat narsa. Stenasi ham mana bitta ko'rsatib qo'ying. Stenasi 3likda bo'lgan. Baquvvat narsa. I tomga bagaj. Alohida kelishadi, shu 10 minut ichida qo'yib beramiz. Bu misol uchun mana dark moon blue rang ko'rdingiz-ku, ha, misol uchun. Hamma svetni bor. Svetni sochib berasiz. Ha, ha, hamma svetni bor. Svetlarimiz ana uni. Ha, xullas akalar, yangi ranglarga ham hammasiga svetlari bor, chiroyli qilib sochib berishadi. Sochib beramiz. I keyin nima? Kia bungolar bor mana. O'zimizdan ham chiqib qoldi kia bungolar. Bagaj bor mana. Kia bungolarga ham bagaj qilib qo'yganmiz. Zavodskoy birga bir tushadi. Birga bir bo'lib tushadi. Birga bir tushadi. Ularga dokument so'ramaydimi aka? Yo'q, ularga dokument so'ramaydi. Bo'ldi. Xullas, mana bu joyda akalar o'zi yangi avtomobilni ishini boshlab yuborishdi. Akamiz Farg'onadan kelibdilar. Hozir mashinani bitkazib berishadi. Listlarni kesib bo'lindish kerak, menimcha. Ha, xudo xolasa listlarni kesib buklab bo'ldik. Hozir buni bitgan holatini mana bortlarining ichiga ham mana aka to'kay solamiz. Bortlarining ichiga. To'kay. Bu nimaga solinadi aka? Taraxlamasinga. Endi bunday turibdi. Yuqda qaytib urildi. Tunakani buklanib ketish ehtimolini oldini oladi. Oldini oladi, ushaydi. Ko'pchilik to'kay solmaydi, boshqa narsa soladi. Uqalanib ketadigan narsalar bor-da. Shunaqa soladi. Biz buni asobiy yumshoq tunakaga ham ziyon yetkazmaydi, asobiy to'kay solamiz bu narsa. I poliga ham hozir mana pol qismini qo'yishayotganda hozir qo'yamiz mana. Damp bilan qo'yamiz mana. Damp bilan. Damp bilan. Aka, rezinka. Bu rezinka deysiz, rezinka emas. Plastmassa deysiz, plastmassa. Shu ajoyib bir yumshoq, o'ziga suv olmaydi. Suv sinmaydi. Suv sinmaydi. Ko'pchilik bunga paralon soladi. Hali yiltira qog'ozimiz bor-ku, gilamlar tagiga solib qo'yiladi. Shunaqa soladi. Bu arzon narsa, 3000, 4000. Buni narsa qimmat narsa. Aka, shuni bitta qo'yaylik-da. Do'stlar, mana buni qarang-da. Tunki qoplashdan oldin mana shu rezinkani qo'yib berishar ekan. Bu suv sinmaydi deyaptilar, chirimaydi, uqalanib ketmaydi deyishadi. Xudo xolasa tunka bilan baravar xizmat qilaveradi. Ha, xudo xolasa aka, bu hech nima bo'lmaydi bu. Shunday chiqqanda mana shunday holatda chiqadi bu narsa. Shu aytyapmiz-ku, chang kirolishi mumkin xolasa. Endi chang kiradi, shu narsa bo'lishi mumkin xolasa. Yirtilmaydi ham, boshqa ham bo'lmaydi bu narsa. I qolaversa shum oldini ham oladi bu. Ha, ha, shumka ham deb qo'yiladi bu. Xalq tilida o'zi buni shumka deydi. Hali biz shumka demaymiz-da, biz masalan ikkita temir bir-biriga tegsa, mana quruq, buni hech nima solinmadi-da temirni qo'ydingiz. Ikkita temir bir-biriga tegsa, birinchidan taraxlaydi, ikkinchidan uni kraskasini shilishni boshlaydi. I zanglashni boshlaydi, yomon bo'lishni boshlaydi. Bu ashi narsalarga qilingan narsa bu narsa. Xullas, endi akalar, yangi mashina baribir chirimasligi uchun o'zimni pokiza minaman degan insonlar kelib, 3 million so'mdan eng zo'rini Nerjevekaligini qilib beramiz deyapti. Eng zo'ri Nerjeveka. Atsinka o'ynaydi, xudo xolasa. Ya, o'zi 1 million 100 mingdan 2 million 400 mingga do'r bor. Endi haligi yaxshisi, xudo xolasa, xizmat qiladigani 1 million 800 mingdan 2 million 400 mingga do'r. 2 million 400 mingga do'r. Bo'ldi.
Xullas, do'stlar, hozir mana shu avtomobil sizlar bilan birgalikda. Shuni ish jarayonlarini hammasini ko'rib turasizlar. Bu yerda asosan apparatlar bajarar ekan, aka. Ha, apparat, aka. Zagilovka otishimiz ham hattoki apparat. Hali qo'ldan mazrushmi? Stanovda bo'ladi, xolos. Xo'p. Ha, tinkalar ham tez kelishdi. Birga bir tushadi, do'stlar, ko'rayotganlaringdek. Hoppa. Bo'ldi. Bitta ot ko'rsatasizmi, aka? Hoppa. Ha, hozir. Tog'amiz bo'pti, xudo xolasa. Ish bitdimi, tog'a? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Yaxshi bo'ldimi, ochdan o'ylaganingizdan ko'ra? Bunaqa yangi qilib berishdi. Rahmat katta sizga. Opa, chekanda ancha achinarli holat edi, tog'a, mashina. Ahvoli chatadi. Ha, hozir zo'r yangi bo'lib qoldi. Duo qilamiz endi. Xudo xolasa, yaxshiligi qaydi? Ishdan mamnunmisiz? Juda zo'r. Rozi bo'ling, tog'a. Xullas, klientlarning ba'zi fikri muhimdaki. Albatta, aka, albatta, kelgan odam. Tog'a ham yuzlariga tabassum yugurib. Ha, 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 kelgan holatda archa chatag'adi. Instagram profilingizga o'tsangiz, bu Labo avtomobilining oldingi holatini ko'rasizlar. O'ta chinarli holatda edi. Xullas, akalarimiz ham shunaqa chinarli holatga tushmasin deb turib, sirasi qapat qo'yishadi. Bu narsalarning ham hammasi bultgakida o'rnatiladi. Suvarka bo'ladigan joyi yo'q deyshti. Suvarka bo'ladigan joyi yo'q, bugani ham baquvvatligi o'ta baquvvat nihoyatda. Oho, bemol. Mashina tortsa ham bo'laveradi, xudo xolasa. Bemol mashina ham tortsa bo'laveradi. Mashina ham tortsa bo'laveradi. Lekin anchagina akalar chiroyli yub qolar ekan, qarayman. Daje stop chiroqlargacha bu yerga olib chiqib berishdi akalarimiz. Ish sifatiga o'zingiz baho berasizlar, mehr ko'zda do'stlar. Like bosib, qadriga yetib qo'yasizlar.